O'zbekiston Milliy matbuot markazida aholini uy-joylar bilan ta'minlashga doir islohotlar va unda Qishloq qurilish bank aksiyadorlik tijorat bankining ishtiroki mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Bu qiymatidan qat'iy nazar davlat byudjeti hisobidan 32 million so'm miqdorida boshlamas badal to'lovi qoplab beriladi. Toshkent shahriga bitta miqdor, Toshkent shahridan barcha hududlarga bitta miqdor qilib belgilandi. O'qituvchilarning aksar o'qituvchilarning oyligi 2 million yoki 3 million bo'lyapti. Hamda bu oylik miqdori juda ham kamligi bois, aynan Qishloq qurilish banki yoki boshqa banklar tomonidan kredit ajratilmayotgan ekan. Nima uchun ularning oyligidan tashqari masalan o'zlarining ham boshqa daromadlari bo'lishlari mumkin. Lekin oylik ham kam ekan deb bir umr kvartiralarda yashashlari shartmi? O'rtacha yoki pastroq daromadga ega bo'lgan jismoniy shaxslar kreditlarini ajratish masalasi ko'p ko'tariladi. Bu masala bo'yicha biz ko'p chiqib o'rganamiz, olib boryapmiz. Buni o'sha daromadi rasmiy daromadga ega bo'lmagan fuqarolarning daromadini kredit idorasiga topshirish orqali amalga oshirish mumkin. Bu bo'yicha biz hududiy tuzilmalarimizga topshiriq berganmiz, formalar ham bor, soliq qo'mitasi bilan ishga olganmiz, soliq qo'mitasi saytida buni elektron formalar ham mavjud. Ko'ryapmiz, uy-joy krediti uchun boshlang'ich to'lov stavkasi juda ham past yoki umuman bo'lmagan holatlarni uchratyapmiz. Nima uchun bizning yurtda bunday islohotlar yo'q? Bizning aholilar orasida kam ta'minlangan, o'sha birinchi to'lov uchun 15% to'lov uchun o'sha qurbi yetmagan aholi qatlami ko'p. Nima uchun o'sha bizda foiz stavkasi juda past yoki bo'lmasa birinchi to'lov yo'q bo'lgan islohotlar umuman o'tkazilmayapti. Bu ipoteka kreditini berilishi, ayniqsa birlamchi va ikkilamchi bozorda ipoteka krediti berilishi o'sha muhtaram prezidentimizning sa'y-harakatlari bilan oxirgi 2-3 yil davomida yangi jabhaga ko'tarildi. Tan olish kerak, o'sha davrgacha aholiga ipoteka krediti berish borasida tijorat banklari orasida ma'lum bir cheklovlar, ma'lum bir qiyinchiliklar mavjud edi. Bu borada o'sha muhtaram prezidentimizning topshiriqlari, sa'y-harakatlari bilan tijorat banklari uzoq muddatli resurs mablag'lari bilan ta'minlanish bo'yicha qator farmonlar imzolandi. Endi boshlang'ich badalga keladigan bo'lsak, boshlang'ich badal to'lovlari boshqa mana shaxsan o'sha birlamchi bozordan yoki ikkilamchi bozordan o'rtacha sotib olinayotgan uy-joyni 15%ini tashkil qiladi. Avvallari bu ko'rsatkich 25-30%gacha tashkil qilar edi. Ya'ni 15-20%dan yoki 25-30%dan imkon qadar 15%gacha pasaytirildi. Undan tashqari o'sha savolingizda keltirib o'tgan fuqarolarning ayrim toifalari o'sha xarid qilinayotgan uy joyini 15%lik boshlang'ichini shakllantirish imkoniyatiga ega bo'lmasalar, bu fuqarolar boya aytib o'tganimdek davlat xizmati markazlariga murojaat qilishlari va o'sha sotib olinayotgan uy joyini 32 million so'mgacha bo'lgan qiymatini qoplab berish bo'yicha murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Bunaqa holatda fuqarolarning boshlang'ich badali 15% emas, o'sha sotib olinayotgan uy joy qiymatini 5%dan kam bo'lmagan holatda tashkil qiladi. Aytmoqchimanki, 15% shkala, ya'ni 5%gacha kamaytiriladi. Va 32 million so'm miqdorida davlat byudjeti tomonidan subsidiya to'lovlari to'lab beriladi. Va endi o'sha bu amaliyot, o'sha boshlang'ich badal uchun subsidiya to'lab berish amaliyoti yaqin yillarda bunaqa amaliyot yo'q edi. Bu 2020 yildan boshlab amaliyotga joriy qilindi va o'sha subsidiya to'lash amaliyoti ham avvallari sotib olinayotgan uy-joyi faqat 10%inigina qoplab berilar edi. Endi hozir subsidiya to'lovlari 10% emas, balki 32 million so'mgacha to'lab berish amaliyoti yengillandi, joriy qilindi va boshlang'ich badal 5%gacha pasaytirildi va o'ylaymanki, kelgusi yillarda ushbu yo'nalishdagi islohotlar yana davom ettiriladi va aholiga hozirgidanda ko'ra qulayroq, jozibaliroq ipoteka kreditlari taklif qilinadi.
Qishloq qurilish banki tomonidan uy-joy krediti olgan fuqaro o'sha uy-joyini kreditini muddat hali tugamasdan uyini sotish imkoniyati bormi? Bank kreditni ataylab muammoga aylanishini xohlamaydi va o'sha kredit ajratilgan fuqaro bankka ajratilgan kredit bo'yicha kredit shartnomasini muddatidan oldin bekor qilib o'sha kreditni qolgan qiymatini, qolgan qismini boshqa kreditga to'lovga layoqatli yuridik va jismoniy shaxsga murojaat qilish bo'yicha o'sha ikkinchi shaxsni ham olib kelib bankka yozma murojaat qilsa, bu murojaat bank tomonidan ko'rib chiqiladi. Agar ikkala tomonni kredit to'lash imkoniyati yetarli bo'lsa, unda kredit qayta rasmiylashtirib beriladi. Tadbirda shuningdek davlat dasturlari doirasida 2021-yil va joriy yil boshidan buyon ajratilgan ipoteka kreditlar miqdori ham ochiqlandi.